Assalomu alaykum ahli YouTube, ahli Telegram, bizni kuzatib boruvchi aziz tomoshabin va kanalimiz obunachilari. Yangi videorolik orqali sizlarga Kiwi koshlokni qanday qilib ochish va undan to'liq foydalanish to'g'risida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ngra ro'yxatdan o'tish uchun yuqorida ko'rsatilgan YT bo'limini tanlab o'tamiz va barcha ma'lumotlarni ketma-ket to'ldirib o'tamiz va bu bo'limni tanlovchimiz bilan biz asosiy ish joyiga kirishimiz mumkin. Agarda o'zimiz avval ro'yxatdan o'tgan bo'lsak, agarda yangi ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsak, Sazdat koshlok bo'limini tanlab o'tamiz. Tanlovchimiz bilan bu yerda keyingi bosqichdagi ma'lumotlarni ko'rsatib beradi. Kiwi koshlok ham juda ham ko'plab imkoniyatlarga ega. Barcha imkoniyatlarni imkon boricha ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Demak, bu bo'limda esa sizda qanday sim karta bo'ladigan bo'lsa, shuni tanlaymiz. Ya'ni qaysi davlat sim kartasi sizda mavjud. Demak, bu yerga raqamni kiritishimiz bilan davlat o'zi tanlanadi va pastdagi bo'limni tanlab o'tamiz. Ya ne robot kapchadan o'tganimizdan so'ngra keyingi bosqichga o'tib olishimiz mumkin. Kiwi koshlok orqali biz juda ham ko'plab telefon raqamlariga, boshqa hamyonlarga va boshqa bo'limlarga daromadlar o'tkazishimiz va o'zimizni hisobimizga daromadlarni o'tkazib olishimiz imkoniyati mavjud. Endi esa продолжить tugmasini tanlaymiz va bizni telefon raqamimizga 4 raqamdan iborat bo'lgan parol jo'natiladi. Shu parolni terib, keyingi подтвердить tugmasini tanlagan holatda navbatdagi bosqichga o'tib olamiz. Koshlogimiz uchun parol yaratishimizni so'raydi. Parolni uzunligi 7 raqamdan iborat bo'ladi va lotin alfaviti bo'yicha yozamiz va katta harflar ham ishtirok etishi ko'rsatib berilgan. Rasmda ko'rsatilgan tartibda yozishimiz kerak. Shu rasmda ko'rasiz, shunga o'xshash yoki shu tartibda yozilishi mumkin bo'lgan harflardan foydalanasiz va o'zingiz mustahkam ravishda parol yaratasiz. Plus, minus, ko'paytirish, bo'lish shu belgilardan ham foydalanadigan bo'lsangiz, yanada siz yaratmoqchi bo'lgan parol mustahkam bo'ladi. Endi esa keyingi bosqichga o'tamiz. Keyingi bosqichga o'tmoqchi bo'lsak, pastdagi zaregistratsiya, ya'ni ro'yxatdan o'tish tugmasini tanlab o'tamiz va keyingi bosqichga o'tib olamiz. Hozirda esa barcha ma'lumotlar tekshirilmoqda va bizni asosiy sahifaga yuboradi. Kiwi koshlogdan foydalanishimiz uchun o'zini dasturi ham bor. Shu dasturdan ham foydalanib barcha ma'lumotlarimizni sozlab o'tishimiz, foydalanishimiz mumkin. Bu yerda sayt orqali juda ham katta bo'lgan miqdorda ko'rsatib beriladi va rubl daromadlarini shu yerda saqlashimiz imkoniyati mavjud. Kiwini o'zini dasturi ham bor. Kiwi deb yoziladi. Play Marketdan ham qidirishimiz mumkin. Kirganimizdan so'ngra bu yerda telefon raqamini kiritishni so'ramoqda, ya'ni brauzer orqali qaysi raqamga Kiwi ochadigan bo'lsak, shu ochilgan raqamni kiritamiz, ya'ni bu raqam login hisoblanadi. Programma orqali koshlokka kiradigan bo'lsak, parol jo'natadi. Shu parolni teramiz va asosiy bo'limga kirib olamiz. Keyingi bosqichda esa ishlatilgan parolni so'raydi. Parolni kiritib o'tamiz. Programmaga doimiy ravishda kirish uchun biror bir parol qo'yamiz. Ro'yxatdan o'tib, koshlogni ochganimizdan so'ngra uni foydalanish uchun juda ham ko'plab ограничениyalar qo'yilgan, ya'ni chegaralar. Barcha funksiyalardan to'liq foydalana olmaymiz. Barcha funksiyalardan to'liq foydalanish uchun biz birinchi navbatda identifikatsiya, ya'ni shaxsni tasdiqlash ma'lumotlarini kiritishimiz so'raladi. Juda ham katta imkoniyatlarga ega, lekin hozirgi ba'zi bir sabablar orqali shu tizim joriy etilgan. Bu yerda esa barcha bo'limlardan foydalanish uchun ko'rsatib berilgan tugmani tanlab o'tishimiz bilan barcha nima uchun foydalanishimiz mumkinligi ko'rsatib berilgan. Barchasini ko'rib kuzatishimiz mumkin. Taksi, transport va shuningdek boshqa bo'limlar uchun ishlatishimiz mumkin. Kiwidagi hisobni to'ldirishni juda ham ko'plab imkoniyatlar bor. Turli xil terminallar yordamida to'ldirishingiz mumkin yoki boshqa to'lov sistemalari ichida shunga o'tkazish to'g'risidagi sistema ham bor. Ya'ni Payer orqali ham Kiwidagi hisobni to'ldirishingiz mumkin va boshqa daromad ishlaydigan saytlarda ham juda ko'pida Kiwi koshlogi ko'rsatib berilgan. O'z daromadlaringizni Kiwiga o'tkazib olishingiz mumkin. O'zini
dasturining ichida ham hisobni to'ldirish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan. Buning uchun Poполнить кошелек tugmasini tanlab o'tamiz. Tanlab o'tishimiz bilan bu yerda hisobni to'ldirish mumkin bo'lgan bo'limlarni bizga ko'rsatib beradi. Bu yerda bank hisoblari orqali, ya'ni kartalar orqali to'ldirishimiz mumkin. Shuni tanlab o'tamiz va keyingi bosqichdagi ma'lumotlar ko'rsatib beriladi. Agarda sizda Visa, Mastercard shunga o'xshash kartalar bo'ladigan bo'lsa, o'z hisobingizni to'ldirib olishingiz mumkin. Bu yerda esa barcha ma'lumotlar ko'rsatib beriladi va kartani raqamini kiritasiz. Bu yerga yaroqlilik muddati va karta ortidagi 3 ta raqamni kiritasiz va summani yozasiz va Оплатить tugmasini tanlagan holatda to'ldirib olishingiz mumkin va siz kiritmoqchi bo'lgan karta ham shu bo'limga qo'shiladi va doimiy ravishda Kiwi'ni o'zidan daromadni yechib olishingiz mumkin. Keyingi bo'lim esa bu o'zingizni daromadingizni наличный to'ldirish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan, ya'ni terminallar yordamida to'ldirishingiz mumkin. 3-bosqichda esa biz Kiwi koshlogingizda daromad bo'ladigan bo'lsa, birinchisidan ikkinchisiga o'tkazib olishingiz imkoniyati mavjud. Bu yerda esa счетlar ko'rsatib berilgan, dollar счетлari, yevro va boshqa счетlarni ko'rib kuzatib borishingiz mumkin. Keyingi bo'limda ko'rsatib o'tamiz. Keyingi bo'lim esa bu ya'ni do'stingizdan daromad so'rash bo'limi ko'rsatib berilgan. Tanlovchimiz bilan barcha ma'lumotlarni bosqichma-bosqich ko'rsatib beradi. Ya'ni o'sha do'stingizga xabar jo'natasiz, shu xabarni oladi va daromadi bo'lsa, xohlasa sizga o'tkazib berishi mumkin. Keyingi bo'lim esa через internet bank, ya'ni internet banklari orqali to'ldirish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan. Bu yerda esa boshqa bo'limlarni ham kuzatib borishimiz mumkin va qanday to'ldirish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan. Ya'ni birinchi navbatda qiladigan ishingiz internet bank saytiga kirasiz. Bu yerda esa mavjud bo'lgan internet banklari ko'rsatib berilgan. Bularni barchasini kuzatib boramiz va o'zingizda qaysi biringizdagi koshlok manzili mavjud bo'ladigan bo'lsa, o'shanga qarab to'ldirib olishingiz mumkin. Juda ham ko'plari bor, ya'ni ba'zi birlari esa Rossiyada ishlaydi, ba'zi birlari esa barcha joyda ishlash mumkin bo'lganlari ham ko'rsatib berilgan. Hisobni qanday qilib to'ldirish mumkin bo'lgan imkoniyatlarini barchasini ko'rsatib o'tdik. Keyingi bo'limda esa FC bo'limini tanlab o'tamiz va boshqa imkoniyatni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Yuqorida esa перевод между кошельками, ya'ni bir koshlokdan boshqalarga o'tkazib yuborishingiz mumkin. Bu yerda esa Kiwi koshlokga o'tkazish, so'ngra Yumani koshlokga daromad o'tkazib borish, Payer va boshqa bir qancha koshloklar ro'yxatini kuzatib borishimiz mumkin va keyingi bo'lim esa kartaga daromad o'tkazish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan va davlatlar ham ko'rsatib berilgan va karta nomlari ham bor. Eng pastki bo'limga o'tishingiz bilan boshqa kartalarni kuzatib borishingiz mumkin. Bu yerda esa eng birinchi bo'limni tanlab o'tadigan bo'lsangiz, перевод на карту bo'limi ko'rsatib berilgan. Tanlab o'tamiz va keyingi ma'lumotlarni kuzatib o'tamiz. Bu yerda esa kartani raqamini kiritasiz, summani yozasiz va jo'natish tugmasini tanlab o'tishingiz bilan daromad jo'natiladi. Keyingi bo'limni ko'rsatib o'tamiz. Keyingi bo'limlarda esa biz telefon raqamlariga daromad o'tkazishimiz mumkin. Mobilniya связь bo'limini tanlab o'tishimiz bilan ma'lumotlarimiz to'liq ko'rsatib o'tiladi. Mobilniya связь bo'limini tanlab o'tadigan bo'lsangiz, telefon raqamini kiritasiz va keyingi bosqichga o'tib, tanlab daromad o'tkazishingiz mumkin. Keyingi bo'limda esa перевод в bank, ya'ni daromadni, Kiwi'dagi daromadingizni banklarga o'tkazish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilgan. Banklar nomlari ham yozib o'tilgan. Bu yerda kuzatib borishimiz mumkin. Juda ham ko'plari bor. O'zingizga kerak bo'lganini topasiz va foydalanishingiz mumkin. Birinchi bo'limni tanlab o'tamiz. Sberbank bo'limini tanladik. Demak, bu yerda esa nomer kartani raqamini kiritamiz. So'ngra summani yozamiz va to'lash tugmasini tanlab o'tishimiz mumkin. Bu yerda esa imkoniyatlari ko'rsatib berilgan. Счетga o'tkazishingiz yoki kartaga o'tkazish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilmoqda. Agarda kartaga o'tkazadigan bo'lsangiz, mana bu bo'limdan esa nomer karti bo'limini tanlaysiz. Счетga o'tkazmoqchi bo'lsangiz, boshqa ma'lumotlarni so'raydi, barchasini to'ldirib o'tkazib olishimiz mumkin. Keyingi bo'limlarda esa o'yin o'ynash va boshqa kreditlarga to'lash to'g'risidagi bo'limlar ham bor va
ijtimoiy tarmoq bo'limi ham bor. Bu yerda Odnoklassniki, VKontakte va boshqa bo'limlarga daromad o'tkazib olishingiz imkoniyati mavjud. Juda ham ko'plab imkoniyatlar bor, barchasidan foydalanishingiz mumkin. Endi esa pastdagi karta bo'limini tanlovchimiz bilan sizda mavjud bo'lgan kartalarni ko'rsatib beradi, yoki siz ichki Kiwini kartasini olib foydalanishingiz mumkin. Imkoniyatlari ko'rsatib berilgan, narxi qancha bo'lishi, qancha muddat davomida sizga xizmat qilish to'g'risidagi ma'lumotlar ham berib o'tilgan va to'liq ma'lumotlarni yanada ko'rishingiz mumkin. Qancha miqdordagi daromad saqlash mumkin, kuniga qancha daromad o'tkazish va boshqa bo'limlarini ko'rsatib beradi va mana bu bo'lim orqali siz karta других bankов bo'limini tanlovchingiz bilan mana bu tugmani tanlab o'tasiz va o'zingizdagi Visa, Mastercard bo'ladigan bo'lsa qo'shib Kiwi hisobingizni to'ldirib borishingiz mumkin. Pastdagi istoriya tugmasini tanlovchimiz bilan o'zingizni daromad o'tkazgan va daromad tushirgan to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatiladi va profil bo'limi yordamida esa biz boshqa qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. O'zimizni ma'lumotlarimiz, nastroyka, безопасности va identifikatsiya to'g'risidagi ma'lumotlar shu bo'lim orqali ko'rsatib beriladi va безопасности bo'limini tanlovchimiz bilan programmaga kirish uchun qo'yilgan 4 ta raqamni o'zgartirishimiz mumkin. Настройки bo'limi orqali esa boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni olamiz. Bu yerda esa bizga keladigan xabarlarni qanday qilib qo'yish to'g'risidagi ma'lumotlar berilgan, ya'ni daromad hisobga kelib tushadigan bo'lsa yuqorida ko'rsatib beradi, daromad jo'natilgan hisob to'ldirilsa va boshqalarda esa SMS shaklida xabar berishi ko'rsatib berilgan. Moy данные bo'limini tanlab o'tadigan bo'lsak, bu yerda o'zingizni barcha ma'lumotlaringiz ko'rsatib beriladi. Va yuqorida qidirish bo'limi joylashgan. Shu qidirish bo'limi orqali biz boshqa kartalarni topib olishimiz mumkin. Yuqori bo'limni tanlaymiz va sizda qaysi karta bo'ladigan bo'lsa shu ma'lumotini yozib o'tamiz. Tanladik. Tanlovchimiz bilan shu karta mavjud bo'ladigan bo'lsa, shu to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatiladi. Shuni tanlab o'tamiz va kartaga daromad o'tkazish to'g'risidagi ma'lumotlarni to'ldirishni so'raydi. To'ldirib daromadni o'tkazib olishimiz mumkin. Shunday qilib Kiwi kashlogidan foydalanishimiz mumkin. Videorolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, videoni qo'llab-quvvatlab yuboramiz. O'zimizni fikrlarni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi videoroliklargacha sog' omon bo'ling.